Mamlakatimizda ommaviy va professional futbolni har tomonlama rivojlantirish maqsadida joriy yilning 29 fevral kunidan 5 mart kuniga qadar JAR sport sog'lomlashtirish majmuasida ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida sportning futbol turi bo'yicha ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasi bo'lib o'tadi. Musobaqaning yarim final uchrashuvlari 1 mart kuni 14:00 va 16:00 da, 3 o'rin uchun bahslar 2 mart kuni 15:00 da hamda final bosqichi esa 5 mart kuni soat 16:00 da bo'lib o'tadi. Barcha millionlar o'yin ishqibozlarini mazkur musobaqaning qizg'in bahslarini tomosha qilishga taklif etamiz.